Hayollar. Ey hayollar, yelday sezdirmay. Kelasiz u chulg'aysiz uyim. Hatto bezgan joyda ham g'oyat ko'ksingizga tashlayman o'zim. Zotan sizsiz bo'mbo'shday hayot. Dil qanotsiz qush bilan tengdir. Hatto ikkov zo'rg'a joylashgan xonam sizlar osmonday kengdir. Tun uxlaydi shirin uyquda. Oy yulduzda oqadi hayot. Sizchi meni etasiz maftun, o'yin chulg'ab yelpiysiz qanot. Bodom tog'lariga chirmashib izlashasiz birga oxoni. Oqqush kabi yengil va ko'rkam menla kechib o'tasiz suvni. Ko'z yoshiday tiniq har buloq tabiatga tutar oyina. Mag'rur boshin qorga o'rab tor aks etadi bir oppoq sina. Siz tiklaysiz sevgi va ilhom. Uy bo'lmiş oppoq o'tovni va ismga solib qo'yasiz o'zi esdan chiqmas birovni. Shunda sizga yangi nom berib hayajonda atayman sevgi. Yuksaltlar dilimni tog'day shu yangi his, shu yangi sezgi. Mast nazarla atrofga boqib tabiatdan ko'raman chiroy. Shukun chullasin qamrab talqinga shuh ko'pirib oqar daryo soy. Oltin rangga kirib ko'rinar dala yo'ldan ko'tarilgan chang. Chol chechagin menga tutqizar qirg'oqdagi har tosh, har harsang.